Siz bergan odob yashar ruhiyatda, tanda ham. Barchamizga o'rnaksiz hayot degan fanda ham. Barcha ustoz va murabbiylarni 10 son davlat maktabgacha ta'lim tashkilot jamoasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ularni mashaqqatli va sharafli kasblariga hamisha omadlar tilab qolamiz. Siz shu qadar fidoyi, siz bunchalar jonkuyar, shu tufayli ustoz deb el ardoqlar, el suyar. O'z kasbiga sodiqlik hayotingiz shiori. Siz bor kuchga to'lgaydir ko'hna o'zbek diyori. Qo'lga qalam tutqazib, dilga surur solgansiz, sho'xlik qilsak ba'zida kuygansiz, tolgansiz. Ustoz otangdan ulug', topib aytilgan so'z bu. Siz vatan kelajagin namoyon etar ko'zgu. Siz aytgandek hur vatan zukko yoshlarga to'lsin. Jon mehribon ustozlar, bayram muborak bo'lsin.